Voy, bu bolam, nima qilyapsan, o'g'lim? Nimaga tayyorgarchilik Mana ko'ryapmiz? bular oson oson sushi qilib tashlayapti. Keling, biz ham sushi qilaylik shundoq. Sushi yeging kelib qoldi, Ha. bolam. Bolamni sushi yegisi kelibdi, sushi qilamiz. O'g'lim sushi yegisi kelibdi, guruch qaynatib qo'yibdi. Baliqni o'rniga, крабовый палочка o'rniga tovuq qaynatib qo'yibdi. Hozir buni o'zbekona жайдаринский qilamiz, azizlarim. Mana bunaqa ipga o'xshab bunda tilib tilib tashlaymiz. Xohlasanglar, vilkada ham qilib tashlasa bo'ladi. Сыр ni тёрка dan chiqaramiz. Uyda bor любой сыр. O'rtacharoq bodringni mayda kubik qilib to'g'rab yuboramiz. Творожный сыр ham ichiga solvoramiz. Uyda листья нори bo'lsa, solvorsin. A mani uyimda yo'q, bor narsadan sushi qilamiz. Buni endi yaxshilab, yaxshilab aralashtiramiz. Листья нори o'rniga biz ozgina ko'k piyoz tashlayveramiz. Ya, voy, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Mana buni dumaloq qilib turgan, man klar tayyorlab turaman. Bir 4 qoshiq unga suv solib, tuz solib klar qilamiz. Sovuq suv solamiz. Ozgina tuz solamiz. Shunaqa holatda bo'ladi bu. Ja suyuq ham emas, ja quyuq ham emas. Ustida qolishi kerakda ozgina. Hay, sekin sekin kir yuvyapsanmi, bolam, kir yuvyapsanmi? Qiyin. Mehr bilan aylantir, bolam. Buni klarga solamiz. Endi buni противень ga qo'yamiz. Mani sushi shariklarim tayyor bo'ldi. Buni endi hozir yeymiz. Bolam, san'at asariga qaragin, jonim bolam, buni hozir endi yeb ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qani, bitta ko'ringlarchi. Oyim buyoqqa zo'r chiqadi deb o'ylamadim men. Qo'lingiz baribir ham pishiraman o'zingizni. Bismillahirrohmanirrohim. Og'izni to'ldirib yeymiz, azizlarim. Qonunini qilaylik, so'yiga tiqish kerak-ku buni, to'g'rimi? Bismillahirrohmanirrohim. Qizlarim, go'zallarim, hammanglarga tavsiya qilamiz. Oson, tez va judayam mazali. Ishonaveringlar, juda mazali. Osh bo'lsin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, azizlarim? Xayrli kun hammaga. Man bu oy avgust oyida tog' число da bozorga chiqyapman. Juda ham ko'p odamlar so'rab kelishyapti. Rahmat hammaga, sog' bo'lishsin. Mani smenamga to'g'ri kelmaganlarga uzr, asallarim. Tog' число. Tog' число deganim 9, 11, 13 ertalabdan kechgacha. Hammanglarga kelayotganinglarga rahmat. Undan tashqari joylarim ishlayapti. Bog'ravon 29 yoki Shuhrat chorrahasida hammanglar kutamiz, xonimlar, rostdan ham. Asal, bilasizlar, azizlarim, azizlarim, hammanglar kutamiz, sog' bo'ling.